Assalomu alaykum, dil gavharim va hayotimning chechagi bo'lgan. Yuragidagi cheksiz mehr bilan har doim bizni qo'llab-quvvatlaydigan gul yuzligim, mehribon opajonim o'zimning. Mehribonim, men sizni juda yaxshi ko'raman. Avvalo sizni menga bergan Allohimga mingdan ming shukrlarim bo'lsin. Har doim baxtimizga sog' va salomat bo'lib yuring. Tanajoningiz sog', aziz, boshingiz omon bo'lsin. Allohim sizni har doim o'z panohida asrasin. Opajonim, sizni juda yaxshi ko'raman. To'g'ri, yaxshi ko'rishimni ko'p bora ayta olmasman, ammo sizni bu dunyoga keltirgan onajonimdan juda minnatdorman. Har doim baxtimga sog' va salomat bo'lib yuring deya mehribon okajoningiz so'zlarini maktublariga yakun yasaganlar. Agar sizning ham ularga aytar so'zlaringiz, tilizxorlaringiz bo'lsa, marhamat tinglab qolamiz. Rahmat. Men tabrik uchun okajonim doim vaqtida sog' salomat bo'lib yurgan. Ilohim, yaxshiliklaring, xursandchiliklaring ko'p bo'lsin. Salomat bo'lib yur. Judayam xursandman, rahmat. Kutmagan edim. Onajonim eshitib, onam xursand bo'lyaptilar, ona uyda yo'q edilar. Albatta. Rahmat kattakon. Albatta opajon, sizni mana shunday yaxshi ko'rib, qadrlaydigan mehribon okajoningiz bor ekan. Mana shu okajoningiz baxtiga hamisha sog' salomat bo'ling deymiz. Xayr, salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'linglar.